Assalomu alaykum, Uranus Invest kompaniyasining kuzatuvchilari. Bugun biz sizlarga juda ham ajoyib bo'lgan e'lonlarni birini qilamiz. Ya'ni bu e'lonimiz nimadan iborat? Bizning guruhlarimizda bundan buyog'iga musobaqalar ketmoqda. Musobaqalarimiz nimadan iborat? Musobaqalarimiz har bir o'quvchilarimiz bir oy ichida savdo qilishadi va savdoda qaysi bir ishtirokchimiz, qaysi bir o'quvchimiz yaxshi natija qiladigan bo'lsa va o'sha natijasiga qarab biz prop tradingdan kim g'olib bo'lsa o'sha prop tradingdan biz 50 ming dollarlik shotni podarka qilamiz. Va bu F5 guruhidan birinchi bo'lgan g'olibimiz Ulug'bek aka. Assalomu alaykum Ulug'bek aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lar yaxshimi? Rahmat. Xush kelibsiz. Sizga bu prop tradingga, ya'ni g'olib bo'lish sizga qiyinchilik tug'dirmadimi? Endi berilgan ma'lumotlarga bilimga qarab bu unaqa qiyinlik bo'lmadi, qiyinchilik tug'dirmadi bu narsa. To'g'ri analiz qilib berilgan strategiyalarga qarab ishlandi, faqat bo'ldi. Prop tradingga tayyorgarlik ko'rayotganingizda hamma o'quvchilar bilan 50 ming dollarlik shot ochildi. Va sizni natijangiz nech pulgacha chiqdi 50 mingdan bir oy ichida? Bir oy ichida 3400 dollargacha chiqdi. 3400 dollargacha juda ham yaxshi natija. Uranus Invest kompaniyasiga kelishingizdan oldin bu soha bo'yicha qanaqadir ma'lumotlaringiz bo'lganmi, o'qiganmisiz yoki ma'lumotli bo'lganmi bu soha bo'yicha? Umuman o'zi o'qimaganman. Birinchi marta o'sha seminarlarini YouTube'da ko'rib, mana shu sohaga ancha qiziqqanman. YouTube'dan ko'rib kelgansiz. YouTube'dan seminarlarga qiziqib, mana shu sohaga qiziqib kelib surishtirganman. Bizani o'zi birinchi ko'rgan joyi shunda YouTube bo'ldimi yoki YouTube bo'lgan. YouTube orqali ko'rgansiz. Ha, juda ham yaxshi. Xo'p, kurs bo'yicha taassurotlaringiz qanaqa? Sizga eng esda qolarli joylari va qaysi darslar yoqdi sizga? Xo'p, darslardan основной свечной дарслар и технический графический анализлар жоқты. Шамшалар орқа. Ха. Курс өз общий алғанда раса қызу өтті. Тасуратларыңыз яхшы. Тасуратлар яхшы. Немеки оқытушылар хам менторларымыз хам өргеткенлер анча қызу қылып өргетіп берді. Әр биттасын мысалдары билан келтіріп. Juda ham ko'p o'quvchilarimiz, ya'ni o'quvchilar emas, kuzatuvchilar. Haligacha insonlarda shunaqangi fikrlar borki, ya'ni bu sohaga ishonch ularda kategorichki yo'q. Chunki bilasiz, hozirgi paytda qovushchani ichiga olib yetadigan bo'lsak, kitchen, oshxona brokerlar juda ham ko'payib ketgan. Ya'ni mashayniklar. Ya'ni bu mashayniklar orqasidan odamlarda, ko'p odamlarda ishonch bu sohaga kundan kunga pasayib bormoqda. Chunki ko'plar именно shu sohada ko'plar yiqilyapti, mashinikli egallayotgani uchun. O'sha odamlarga nima fikr bergan bo'lardingiz? O'zim ham u kelishdan oldin mashiniklarni eshitganman, u narsalarni. O'zingiz tushmaganmisiz? O'zim tushmaganman, u tushganlarni ko'rib, tanib, bilganman. И ko'pchilik bu narsani ham, misol uchun, Telegram, YouTube'larda ham ko'p chiqadi. Mashiniklar pulini uxlatib ketdi u bu. Endi ancha muncha odamga o'zim o'qib chiqqandan keyin maslahat berdim bu narsani, trading sohani. Nimaki bu yerda eng yoqqan tomoni menda bu sohada konkurensiya yo'q. Yonimda ham misol uchun boshqa trader bilan o'tirib, misol uchun bemalol o'sha bitta narsa bo'yicha ham gaplashib o'tira olamiz. Misol uchun konkurent bo'lib qololmaydi menga. Daromad cheklanmagan, o'z bilimiga qarab daromadini olaveradi. И bu narsani o'zi mashinisti tomonini ham и to'g'ri ishlab foydalansa bo'lgan tomonini ham faqat o'qib bila olayotganda u narsani. Endi hamma narsa baribir bilimga taqaladi deganidek, bu bekor emas. Shunaqa. Qancha bilimingizni ko'paytiradigan bo'lsangiz, endi bilim bilasiz har doim qaytarib beradi. Shunaqa. Qaytarib beradigan narsa. Agar unga o'zingizni xohishingiz, o'zingizni kuchingizni bag'ishlaydigan bo'lsangiz. И yana bitta tomoni bor, u ikkilanib yurganlar faqat internetda o'qib o'tiraversa u negativchilik ko'pda internetda. O'shani hisobiga naоборот ikkilanib qolaveradi. Любой sohada baribir ustozni ko'rib, ustoz orqali o'rgangani u boshqa narsa bo'ladi. Ya'ni ularga bitta qilib aytganda sizni fikringiz kelishsin, o'qishsin. Bilimga o'zligini bag'ishlashsin. Конечно, o'zligi bilib o'qigandan keyin bila oladi qanaqa ishlab, qanaqa topsa bo'ladigan degani. И mashiniklarini qanaqa aniqlashtirish mumkin-da?
Kurs sizga qiyinchilik tug'dirgan joylari. Qaysi joylarda qiynaldingiz? Keyin imtihon sizga qiyin bo'lmadimi? Hop, kurs bo'yicha qiyin bo'lgani endi men realni umuman bilmasdan kelgan joyim bo'ldi-ki, faqat nimaligini bilardim, lekin qanaqa ishlaydi. Misol uchun, switch nima tepaga ketadi, nima pastga ketadi, bichi trend bo'ladi, nimaga medvezhi trend bo'ladi, umuman tushunmasdim bu narsani. O'sha sohani o'rganayotganimda endi bari o'rganguncha qiyinchilik tug'diradi. Lekin xudoga shukur o'qituvchilar bor edi, o'sha narsani bari tushuntirib berardi. Oson qilib, misol uchun nimaga emi nima shunaqa tushunmayotgan joylarimni ham tushuntirib berishardi. Ikkinchi variant misol uchun o'zim o'rganaman deganda u narsani tushunolmay o'tirardim sohada. Imtihonga kelganimizda o'zi o'qituvchilardan o'rganganimizdan faqatgina o'sha yerda qo'llash qoluvdi bo'ldi. İmtihon masalasi bo'yicha sizga qaysi imtihon qiyinchilik tug'dirdi? Qiyinchilik tug'dirgani faqat o'sha svechnoyiga. Svechnoyiga. O'quvchilarga bo'lgan ya'ni maslahatingiz. Nima maslahat bergan bo'lardingiz? O'qiyotganlarga mi? O'qib, umuman mana shu sohani qiziqib yurayotgan odamlarga. Qiziqayotganlarga shu maslahat berardim, bari kelib hatto misol uchun qiziqish paydo bo'ldimi, kelib mana shu maslahatini olib nima o'rgansa bo'ladi o'zi. Shuni o'zida o'zi kelganini o'zida nima o'rgansa bo'lishini tushuntirib berganini o'zida bo'ldi. Misol uchun qiziqishi yanada ko'payadi-da. И o'shanda baribir kelib faqat xayolda o'tkazmasdan realni o'zi ham harakat qilishini maslahat berardim faqatgina. O'zimdan ham xuddi shu narsa bo'lgan. Ancha-buncha yurib qo'yib, keyin oxiri bitta kelganimdan keyin bo'ldi o'qiyman shuni deb o'qidim. Hech afsus chekmayman deb umuman. Sizga ham kattakon rahmat. Tabriklaymiz. Mana 50 ming dollarlik prop tradingdan investitsiya qabul qilganingiz bilan tabriklaymiz. Xudo xolasa endi kelajakdagi sizga bo'lgan niyatlarimiz faqat profitingizda, ya'ni foydangizda faqat tek profit bo'lsin. Hech qanaqa stop loss bo'lmasin. Inshaalloh. Sizga ham kattakon rahmat kelganingiz uchun va vaqtingizni ajratganingiz uchun. Rahmat kattakon.